Ömrümüzü bir çıraylı kılıp ötkizesiz deyen ümiddemiz. Keyin şu yerda yana bir gelinlerimizden, apo ülkelerimizden azgara bir iltimasımız var. Misal bağlarınızı uşa bir tertipli kılıp ötüresler, birovni bir 20 yıl murad etken bir toyunu bir çıraylı kılıp ötürüp soğuşumuz gerek. Ama bir okat katnap tuttular, çay katnap tuttular, bir pişip nedir bir köngülsüzlük bolup oturmasın. Şu için bağlarınızı uşap oturunlar, elinizde mekkem. Ama bir tertipli kılıp ötedemiz diye ümiddemiz. Toyumuzu açıkta bir elan kılamız. Merhamet yiyip içip oturaversinler yine hemen hizmette. Rahmet. Rahmet. Kalender aka salomat olun. Başınız toydan çıkmasın. Hamma halkımızda mana shunday katta tadbirlarda, to'yi, bayramlarda bosh bo'lib yuravergaysiz. Kuch-quvvat birgalikda o'tkazamiz to'yni Xudo xolasa. Rahmat. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlar, mana xonadon egalari qo'lini ochib, ko'nglini ochib, oldingizga keng dasturxon yozib, noz-ne'matlar, taomlar, sharaflar qo'ygan ekan. Yeb ichib, tanovul qilib o'tirishlarini so'rab qolamiz. Hammalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Har kim ham farzand ko'rib bo'ylarini ko'rgay, yaxshi niyatlarin, o'ylarin ko'rgay. Hamma ham o'g'il qizlarin to'ylarin ko'rgay. Hammangizga yaxshilar to'ylar muborak bo'lsin. Havas bilan yashang odamlar, hasadsizdan yiroqda bo'lsin. Ochiq bo'lsin ko'ngil dasturxon, topgan tuqqanlaringiz to'yga buyursin. Mana yurtimizda, o'lkamizda bahor fasli, tabiat chiroyli, har kun bayram, yurtimizda har kun to'ylar bo'layotir. Mana shunday tinch yurtga, mana shunday to'ylar, bayramlar yarashadi. Men hammangizga sog'lik, omonlik tilayman. Farzandlaringiz rohatini ko'ringlar, bir-biridan chiroyli to'ylar beringlar. Hamma insonlar bir-biriga mehr oqibatli, mehr muhabbatli bo'lsinlar. Gullar to'kib bahor ketar so'ringizdan. Erta indin oy ham ketar qiringizdan. Nima foyda ko'ngildagi kiringizdan? Mehringizni qizg'anmanglar bir-biringizdan. Maysalar ham bir-birine suykaladi. Qarang, hatto chumolilar to'y qiladi. Nechun hasad ko'nglingizda kuy chaladi. Mehringizni qizg'anmanglar bir-biringizdan. Bugun sizga oq dasturxon to'shar hayot. Taronani nag'oraga qo'shar hayot. Ham singil ham yoringizga o'xshar hayot. Mehringizni qizg'anmanglar bir-biringizdan. Dunyoni bu pallalari topilmaydi. Eshiklari tunu kun ochiq yopilmaydi. Mehr keyin do'konlarda sotilmaydi. Mehringizni qizg'anmang bir-biringizdan. Hammalaringiz sog' bo'ling, omon bo'linglar. O'zingizni, ko'nglingizni, qalbingizni, yaqinlaringizni asrang odamlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat kelinlarim, salomat bo'ling. Men kuyov yigitlardan iltimos qilaman, marhamat qilib kelinchak qizlarimizni yuzini ochib qo'ysalar. Qani marhamat. Rahmat, salomat bo'ling. To'ylarimiz, quvonchli kunlarimiz, bayramlarimiz san'atkorlarsiz bo'lmaydi. Bugungi mana shunday ajoyib davramizda to'y oqshomina bir guruh to'y niyatli xushavoz san'atkor yigitlarimiz xalqimizning, elimizning yaxshi kunlarida o'zining chiroyli kuy qo'shiqlari bilan xizmatda bo'lib keladigan yosh, iste'dodli xushavoz san'atkor yigitimiz Shahriyar Hajiyov boshchiligidagi bir guruh sozandalar bugun sizning xizmatingizda bo'ladilar. Fotoapparatda, video kamerada, G'anishir studiyasining video tasvirchilari hammalari xizmatingizda bo'ladi. Hammalaringizga yoqimli ishtaha tilayman. Kuyov yigitlarimizni, kelinchak qizlarimizni o'tirishlariga ruxsat qilamiz. Shahriyor, sizlarga ham to'ylar muborak bo'lsin. San'at olamidagi parvozingiz baland bo'lsin deymiz. Chiroyli kuy qo'shiqlarni sizlardan eshitib qolamiz. Qani, marhamat sozandalar.
Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, uzoq yaqindan kelgan yor do'stlar, yana bugun Fozilbek akamizning xonadonida, Farog'at akamizning xonadonida yaxshi kun, farzand to'ylari. Shu farzandlari baxtli bo'lsin, qo'shgan bilan qo'sha qarasizlar. Indigi yil shu yillardan burroq Xudo taolo shularga qo'shaloq farzandlarni atayotgan bo'lsin. Hamma xonadonlaringizda yaxshi kun to'ylar ko'p bo'lsin. Barchangizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Kuy qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Marhamat, davom qilaveramiz. Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiye ona kündür, yaxşı güller mübarek. Bugün şadiye ona kündür, toylarınız mübarek. Hamma hursa to'y desa, mehmonlar qutlab yanasa, boshing yetar osmoni har kim shu kunga yetsa. Bosh yetar osmoni shu kunga har kim yetsa. Muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Çalgıçın sazını şeyleyin avazını sazında çal sazını şeyleyin avazını toyda aytaylik yerler oyun çıkılmazını toyda aytaylik yerler rakasa kılmazını. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Kamil kılad tebrik, il halkım temerrük, ustaz eyleydi tebrik, il halkım temerrük. Tamaşalar köp olsun, oyun makamı büzrük. Tamaşalar mol bolsun, oyun makamı huzuruk. Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadiyanı kündür, yaxşı güller mübarek.
Bugün şadiyane kündür, toylarımız mübarek. Özümde sağlam var, birovlar ne bilmeydi. Özümde yönetme sağlam var, birovlar ne bilmeydi. Ben tüksüde ağlar, röya becim bilmeydi. Ben tüksüde ağlar, röya becim bilmeydi. Şeyden var vereceğim. Aslında yüreğim şeyden azdan zerge inmeydi. Hatta ki bizlerim başkası var ya uçacağım çinmeydi. Hatta ki bizlerim başkası ya uçacağım çinmeydi. Odamı suyamam, bir bakma fuaka kirleydi. Odamı suyamam, bir bakma fuaka kirleydi. Sen tilbedik sevmem, böyle ufegim kirleydi. Sen tilbedik sevmem, böyle ufegim kirleydi. Tüfekli koçuldu yerelge, bulayım sahlası atımdaydı. Tüfekli koçuldu yerelge, bulayım sahlası atımdaydı. Ömer derdini soramay, öyle ufegim çenmeydi. Ömer derdini soramay, öyle ufegim çenmeydi. Ömür safını yaşayman, adamlar canım yetikmeydi. Şimdi ömür safını yaşayman, adamlar canım yetikmeydi. Olayıp ıstırgen vatandik, birovga o'xshagim kelmaydi. Olayıp ıstırgen vatandik, birovga o'xshagim kelmaydi. Dağın aşağı yoluma yükselde neydi? Dağın aşağı yoluma yoluma ya o gün çetmeydi. Mübarktan mübarktan
Birovga o'xshagim kelmaydi. Birovga o'xshagim kelmaydi. Birovga o'xshagim kelmaydi. Güzelge gider, canıge şirinler işktir bu, o işktir. İzledim bir defa, boşundayım sırladan işktir bu işktir. Hatta candan geçesen işte bu işte Osmanlı'ya geçesen Zaksa bir geçesen Hatta candan geçesen işte bu işte Güzel günlük